Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana sizlarga Sergeli bozoridan obzor davom etamiz. Mashina zapchastlari, nima original narsalar zarur bo'lsa, mana shu akamga. Kelaverasiz. Assalomu alaykum. Assalom. Charchamayapsizmi, aka? Rahmat, Allohga shukur. Sizlar qandaylarsiz? Obunachilar uchun arzon narxda mashina ishqibozlari bor. Mashinalarni qilib chiroyli yasatib, faralari originallarini qo'yaman degan obunachilarimiz uchun birma-bir narxlarni tanishtirib o'taylik, aka. Keling. Mana stoplarimiz bor. Jupini mana 250 deb 200 dan berib yuboraveramiz originallarni. Bularda eski yuksalar 100 dan berib yuboraveramiz jupini. Yangi Damaslar stoplari kelyapti. 120 dan jupini berib yuboraveramiz. Toshkentniki 2 yildan oshiraveradi. Originallari kelyapti 300 ming so'm eski yuksalar. Matiz Tico stoplari, mana yangilar kelyapti, xrustallar. 100 ming so'mdan jupini berib yuboramiz yangilarni. Bular narxlarni aytaveramiz endi. Aytib ketavering bir boshdan. Domkrat balon kuchlari korpuslari keldi uniga. Заводской. Buni oxirgi narxi 220 dan berib yuboraveramiz. Komplekt набор. O'zi 250, 300 baho aytib turibmiz. Lasetti stoplarimiz keldi, qalampirgulli. Ularni 500 ga berib yuboraveramiz jupini. Bo'ladigan narxlar. Cobalt original stoplari keldi. Ularni 450 dan berib yuboraveramiz. Chap tomon o'zini. O'ng tomon aynaga bosilganda 300 ga berib yuboraveramiz. Nexia 2larda original tepadagilari 1,5 million deb 1 million 200, 250 mingdan qilib beraveramiz. Pastdagilar 400 mingga beramiz. Yana telefon qilishsa, Yana telefon qilaverasizlar. Tashlab, ayrim nuqsonlari qayerda bor, qaysi borligini aytib, Eskisini bersa, ustiga kelishilaveradi. Kelishtirib bering. Bunaqalarnichi, abisoklar. Обрисовка larni mana Nexia 3 bor, Cobalt bor, Lasetti, Gentra, Nexia 2lar hammasidan bor. Ularni ham yo'lida qilib beramiz. Obunachilar telefon Obunachilarga. qilib, bunaqa qilib so'rashadi, sal kelishtirib Yo'lida qilib beramiz. Har xil narsalari bor. Hammasi bor. Sergeli bozorida. Боковой larni tortib, kolonkalargacha keldi mana. Pionerlarda удар larni olib qo'yganmiz hozir, bunaqa сетка liklari kelgan, ularni ham beramiz. Kalpaklar. Yo'lida qilib beramiz. Kalpaklar bor, oyoqdagi коврик lar bor. Коврик lar. Damaski, Lasetti bor. Чехол lar keldi. Lasetti, Cobalt, torpeda чехол largacha bor. Qani, kalpagimiz nechi bilan? Kalpaklarni bo'lish narxlarini 90 dan qilib beraveramiz to'rtovsini. To'rttasini To'rttasi 90. 13 diskga tushaveradi. Mana shu ikki qatori 13, bir qatori 12, mana ikki qatori 14. Hali bizni obunachilar ichida ham hali bitta yarimta kalpak yo'qotib yuradigan hollar bor-da. Donali. O'shalarga ham bitta yarimta ham beraverasiz. Donali ham beraveramiz. Bo'ldi. Donali hamma gullidan bor. Qo'ldan kelgancha qilib beraveramiz. Kolonkalarimizga. Kolonkalar, qutilar kelgan Damaslarga. Mana shu qoplanmagani bor, 130 ming, 120 ga beramiz. Bu qoplangandan 150 deb 140 ga beramiz jupini. Ya'ni лака si tashlab berib, arzon. Tom bagaj Matiz keldi. 250 deyapmiz, dokumentlarni 220 ga beramiz. Dokumentlari bor. Dokumentlari bor. Rollar bor ekan. Rollar bor, mana 50 ming so'mdan. Рабочий 50 mingdan berib yuboraveramiz. Barlar kelyapti, tashlar 30 mingdan berib yuboraveramiz. Lasetti bor, Cobalt bor, Spark bor. Ertamasining Damas barlari ham chiqadi, bir ikkita bor. Arzon narxlarda qilib bering. Arzon narxlarda qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz. Tushuntirib o'ting, joyi. Manzil endi mana shu Sergeli Pelikan bozoridan tushaverishda mebel bozori tushganda, mana Ravot mebel bozorini oxirida chap qo'lda garaj. Mebel boshlanadi. Aha. Ana mebel bozori. Toshkentda. Ismingiz nima edi? Nur Muhammad. Nur Muhammad aka. Chiroyli qilib arzon narxda qilib beradilar. Nomerlarni aksiyani qoldiramiz. Hamma aloqaga chiqib. Chiroyli narxlarda qilib beradilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.